u haligi mast odam uni og'zini san maning uchun og'zini chayib tozalab qo'yuvding men uni qalbini sanig uchun tozalab qo'ydim ey abdulloh deganido keldi qasdimiz lo aqal bir nafar do'zaxini safini kamaytiraylik bir nafar jannatini adadini ko'paytiraylik o'sha adashgan ham bir mo'min musulmon ahli qibla bizda biz ahli sunna va jamoada shunaqa ahli qiblami uni birorta bir amali bilan unga bir oshkora bir kufr undan bo'lmagan bo'lsa uni kofir deyishga hech kimda haqqi yo'q havorij bo'ladimi ravopiz bo'ladimi shia bo'ladimi boshqa bo'ladimi kim bo'lishidan qat'iy nazar uni biz iymon parasmiz ixlos parasmiz tavhid parasmiz biz alloh va uni rasulini uni sirotal mustaqim parasmiz biz o'shani xohlagan odamlarmiz abdullohim muborak rahimaulloh bilamiz tovbiinlardan hazrati imom abu hanifa rahmatulloh alayni shogirdlaridan bo'lgan zot endi bir kishi kelyotsalar uylariga kelyotsalar yo'lni chetida bir odam yotibdi bir odam qarasalar mas shu sharob ichib olgan nimalardi deb pichirlayapti bundoq borib quloq solsalar alloh alloh deyapti bu shu harom najas ichgan og'zi bilan alloh jalla va aloni muborak nomini tiliga olyapti dedilaru darrov bir joydan suv olib kelib haligini og'zini uch marta chayib chayqab qo'ydilar va uylariga ketdilar ki kechqurun tushlarida nido keldiki u avliyo avliyoullohlardan bo'lgan zot edilar u kishi shunday labzlar bilan shunaqa nido keldikiai Aclina, ya u haligi mast odam uni og'zini san maning uchun og'zini chayib tozalab qo'yuvding men uni qalbini saning uchun tozalab qo'ydim ey abdulloh yani degan nido keldi ertalab turdilar bomdod namoziga bordilar bobdod namoziga borsalar kechagi og'zini chayib qo'ygan mast odam sapda o'tiribdi faqat ikkala ko'zidan yosh oqadi xolos borib yo fulon dedilar ey falonchi moboluka dedilar nima bo'ldi senga devdilar haligi hali" dedi. Mani qalbimni tozalab qo'ygan zot kechasi senga xabarini berdi-ku dedi u bo'lganda ham u valiy bo'lib qolibdi u odamda biz amru ma'rub ma nahiy munkar bir boshqa bir jurmi isyonda yurgan odam yo bir adashgan odam bo'ladimi shu toifa bo'ladimi yo bir nafsini kuyida shunaqangi bir gunoh isyonlarga mubtalo bo'layotgan odam bo'ladimi biz unga bir nafrat nazari bilan unga bir adovat qilib nafsimizni semirtirib shaytonimizni semirtirib xuddi bir shaxsiy adovat qilayotgan odamdak unga bir nafrat nazari bilan qaramaymiz shafaqat nazari bilan qaraymiz shafaqat nazari bilan unga amri ma'ruf qilamiz shafaqat nazari bilan unga nahiy munkar qilamiz u bitta inson kerak bo'lsa bir g'ayridin umuman bu dini diyonatda yo'q bo'lgan odamlar ana o'shalarga ham ana o'shandoq buni biz shundaq e'tiqod qilamizki ming afsus buni alloh jannat uchun yaratgan edi bu do'zaxga bormasin qasdimiz lo aqal bir nafar do'zaxini safini kamaytiraylik bir nafar jannatini adadini ko'paytiraylik bizni qasdimiz ana o'shandoq bo'lishi kerak amri ma'ruf nahi munkarimiz hammasi rizoyi xudo uchun qalbimizda ixlos bilan bo'lishlik kerak ana o'shandagina bizni qilgan amri ma'ruf nahiy munkarimiz u odamga ta'sir qiladi ana o'shanda dinimizga rivoj bo'ladi ana o'shandagina o'rtalarimizdagi tabriqalar kuchayadi u musobaqaga biz tabriqani avj oldiradigan topgan narsamizni u ixlos u yoqda qolib rizoyi xudo u yoqda qolib turib shuhrat uchun starafkashlik maqsadida hali facebookka qo'yib qo'yib ijtimoiy tarmoqqa qo'yib qo'yib kimlarnidir ziddiga kimlarnidir ho'p o'shalarni ziddiga gapirib yurgan domlamiz alloh salomat qilsin xudo uchun yaxshi ko'ramiz hamma domlalarimizni yani ham boshimizni ko'taramiz lekin ularni biz xudo uchun yaxshi ko'raylik u, u toifani ziddiga biz ularni biz ko'tarishga harakat qilmaylik u, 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 u bilan biz ularni ko'targan bo'lmaymiz ularni u ulamolarimizni o'sha dinni g'amada bo'lgan ulamolarimizga bizni unaqangi noto'g'ri urinishlarimiz kerak emas ularni xudo qaddilarini qadrlarini xudo o'zi ko'tarib qo'ygan ana o'sha tushunchalar shoyad bizni qalbimizda bo'lsa ancha bir ishlarimiz yaxshi bo'ladi bu nizolar barham topadi inshaalloh xudo xohlasa dinimizga xudo taolo rivoj beradi o'zi tabriqalardan u zerikkanimizga ancha bo'lgan o'zi malol olib ummat malol olib bo'ldi o'zi keragi yo'q nima bilan biz buni yo'qotishimiz kerak albatta samimiylik bilan albatta ixlos bilan riyo bilan emas tarafkashlik bilan emas o'rtadagi tarafkashlikni ziddiyatlikni jarligini jarini yana battar uni chuqurlashtirishlik bilan emas u jarni biz to'ldiraylik o'shalarni o'zimizga chaqiraylik o'shalarni ixlos bilan ularni to'g'ri yo'lga da'vat qilaylik qalbimizda o'shalarga nisbatan shafaqat bo'lsin samimiyat bo'lsin o'sha adashgan ham bir mo'min musulmon ahli qibla bizda biz ahli sunna va jamoada shunaqa ahli qiblami uni birorta bir amali bilan unga bir oshkora uh, bir, uh, bir kufr undan bo'lmagan bo'lsa uni kofir deyishga hech kimda haqqi yo'q havorij bo'ladimi ravopiz bo'ladimi shiya bo'ladimi boshqa bo'ladimi kim bo'lishidan qat'iy nazar uni oshkoro undan uh, bir kufr zohir bo'lmagan bo'lsa biz uni kofir demaymiz ular u adashganlar takfiriylar arzimagan narsa bilan shirk deb boshqa deb mozorparast deb va hokazo nimayiki tuhmatlar bilan aytadi yo'q biz unaqaemasmiz biz iymon parastmiz ixlos parastmiz tavhid parastmiz biz uh, alloh va uni rasulini uni sirotal mustaqim parastmiz biz o'shani xohlagan odamlarmiz u noto'g'ri u haligi shirikka olib borib qo'yadigan mozorlarga sig'inishliklar haligi lattalarni boylashliklar bularni Bülerde... hozirgi o'sha haligi haqiqiy uh, bir muvahidmiz deydigan takfiriylar ular emas ulardan o'sha payg'ambar alayhissalomdan tortib butun ulamolarimiz bu mazhab bu ahli sunna val jamoa ulamolari ularni rad etib kelgan ulardan oldin ularni rad etgan bu bidat xurofot ekanligi shirkka olib borib qo'yishlikligi eshitganmiz mana ustozlarimizdan bundan ellik yil oltmish yil oldin ustozlarimiz biror kishi agar bir mozorga boribda o'sha yerdan man farzand so'rayman nauzi billoh xudo saqlasin johil johillik qilib man, Cahil, e, man palon farzandimni agar bozor buvadan so'rab olganman palonchi kishidan desa odam dindan chiqadi hargiz bu juda judayam xatarli yomon narsa unaqa deyilmaydi vasila bor xudodan so'raladi allohni do'stlarini oldilarida ham duo qiling deb so'raladi o'tganlaridan keyin ham qabrlariga ziyoratga boriladigan bo'lsa o'sha joydagi do'sti xudoni bir sharofatidan bir qandaydir o'sha do'sti xudoni alloh jalla va aloni huzuridagi bir makonu martabasi bir barakotidan bir umid xudodan so'raymiz insondan so'ralmaydi bu tushunchalar o'sha islomni avvalidan kelayotgan mana shu ahli sunna val jamoani e'tiqodi imomi moturidiy abul hasan al ashariy mana shu e'tiqodotdagi nimalarlarimiz imomlarimiz e'tiqodimiz ana o'sha kechami avval kuni chiqib olib bular qaytaryapti emas bular bulardan oldindan butun ummatni ulamolari ana o'shandoq bidat xuropotlardan haqiqiy ma'nodagi mozorparastlik haqiqiy ma'nodagi mozorga sig'inishlik u oib boradigan joyi shirk ekanligidan ilgaridan ulamolarimiz qaytarib kelishgan u o'ta jahalilarni johillarni ishi keyingi bir yarim yil bir yarim asrlik mustamlaka davrida o'sha e, e, dushmanlarimizni o'sha bu yerda hukm surganlarni e, qilgan ishlari bular hammasi tashakkur ustoz kerakli javob va kerakli nuqta bo'ldi inshaalloh inshaalloh ikki tomon ham xulosa chiqarib olsa yaxshi bo'ladi ustoz e, hali kelganimizda ya'ni suhbatimiz boshlanmasdan avval bizga tarix haqida gapirib berdingiz va xulosa bo'ldiki bu tarixni qaytadan yozish kerak bu tarixni o'zimiz yozmadik ya'ni ustimizdagi kofirlar yozish va biz o'sha tarixni o'qishga majbur bo'ldik shunda endi o'sha ozgina tarix yetib kelganu lekin biz faqat faxrlanish bilan ovoramiz nazarimizda imom buxoriyni avlodidanmiz falonmiz pistonmiz deylik chet davlatlarga ibodat uchun borganda ham shu bilan faxrlanib qo'yamiz lekin bugun bu ummatda aynan imom buxoriylar yo'q imom buxoriyni tarbiyalashdek tajribaga ega xalqda bugun imom buxoriylar yo'q imom zamaxshariylar yo'q deylik katta katta abu ali ibn sinolar yo'q shunday ulamolar yo'q nimalar qilishimiz kerak faxrlanishdan tashqari <laughs> albatta hamma narsadan oldin bir narsaga amal qilishligi uchun o'sha narsani bilish kerak ya'ni tarixni bilishimiz kerak rostini ha rost tarixni bilishimiz kerak o'rganishimiz kerak alhamdulillah xudo taologa hamdi sano bo'lsin keyingi mana besh yilda juda katta o'zbekistonimizda o'zgarishlar inqilobiy o'zgarishlar hamma jabhada bo'lyapti mana o'sha muhtaram yurtboshimiz olib borayotgan adolatlik siyosatni bir bir ajralmas qismi bu tarix bo'ldi mana tarix kanali ochildi o'zbekiston televideniyasida bunda juda katta tariximizga oid bo'lgan ilgari gapirilmagan gaplar gapirilyapti o'sha mustamlakachilar bostirib kelgan mahaldagi istiqlol shu tarafdorlari xalqni istiqlolga chorlagan istiqlol harakatini boshida turganlar ham hammalari din ulamolari turishgan eng katta mustamlakachilardan jabr ko'rganlar ham shu islom ulamolar mana shunchalik haqiqatlar gapirilyapti allohu alam shu ikki hafta bo'ldimikin bir yuz o'n besh nafar millatimizni haqiqiy o'g'lonlari siz bilan bizni mana shu kundagi istiqlolimiz uchun jonlarini fido qilgan lekin o'sha bosqinchilar dushmanlar ularga bosmachi deb nom qo'ygan turli tuman nomlar bilan ularni tahqirlagan kerak bo'lsa biz ham o'shalarni tahqirlagan kino film teatrlardi bemalol ko'rib o'tiravergan ularni shaxslarini tanimagan aliq adadlari adashmasam bir yuz o'n besh nafar haqiqiy millatni fidoyiylari bo'lgan hammalari islom ulamolari bo'lgan zotlar bularni ichlarida payg'ambar avlod saidzoda kishilar nosirxon xonturram rahmatulloh alayhi mana kosonda o'tganlar o'sha kishiga o'xshagan bir yuz o'n besh nafar millatni o'g'lonlari o'zbekiston oliy sudi tomonidan ular oqlandi juda katta xursandchilik ularga o'sha bosqinchilar mustamchi lakachilar ularni nomlariga bitgan bo'htoni bosmachi va hokazo boshqa degan tamg'alar ulardan olib tashlandi ular haqiqiy millatni fidoiylari deb e'lon qilindi bu ham juda millatga xursand bo'ladigan tomoni endi shu yerda savol mana shu xursandchilikni shu o'zbekiston aholimiz o'ttiz besh million aholidan shu shu bo'layotgan ajoyib o'zgarishlikni hozir qancha odam bildi ekan bir eksperiment bir so'rov o'tkazilsa shundan xabaringiz bormi deb bir so'rab ko'riladigan bo'lsa yeah. ana o'shanda bizni millatimizni tarixiga bo'lgan munosabatini shundan bilib olsa ham bo'ladi qancha hmm. odam buni bilgani ham yo'q vaholanki alloh salomat qilsin rahbariyat tomonidan tarixga ana o'shandoq e'tibor berilyapti endi <coughs> aytganingizdek bizni tariximizni umuman yo'qotishgan mana shu tarix borasida qolaversa bu qadimshunoslik borasida arxeologiya borasida o'sha ruslar bu joylarimizni juda judayam chiroyli o'rgangan ularda shunaqangi ishlar bo'lganki ularni tarixini biz ulardan yaxshi o'rganaylik ular o'zini tarixini tarixchilari ham ya'ni bizni ko'z qarashdan kelib chiqib o'zini tarixini o'rgansin degan tushuncha o'shalarda bo'lgan bizni tarixchilarimizni ham o'zlari nuqtai nazarlaridan ta'lim berib ular o'rgatishgan hmm. tarixda shu haqiqat bor bu achchiq bo'lsa ham buni aytishimiz kerak lekin keyingi paytlarda xudoga shukur bu tushunchalar o'zgaryapti qanchadan qancha yosh tarixchi olimlarimiz judayam shunaqangi bizni buzilgan tarixlarimizni hammasini o'rniga qo'yishyapti bu ko'proq mana shunday ajib ajoyib ko'rsatuvlar tarix kanalida bo'lyapti buni biz ko'rib boramiz tarixga qiziqqan odamlar ko'rishadi buni endi xususan bu o'tirgan joyimizga qaraydigan bo'lsak hozir axsa o'sha temuriylar davri axsa bo'lgan joyda o'tiribmiz yonimizda axsa saidlari ziyoratgohi o'sha temuriy zodalardan umar shayx mirzo hazratlari amir temur bobo bobokolonimiz amir temur hazratlarini o'g'illari shoh mirzo u kishini o'g'illari sulton muhammad mirzo u kishini o'g'illari sulton abu said mirzo u kishini o'g'illari umar shayx mirzo u kishini o'g'illari zahiriddin muhammad bobur mirzo hazratlari umar shayx mirzo hazratlariga o'sha to'qqiz yoshda shu yerda hukmronlikni boshlab o'ttiz yil shu axsida hukmronlik qilganlar ya'ni biz man shu turgan Joy. joyda bu joyda tarixda yangi axsi deb ataladi lekin keyingi bu joyda olib borilayotgan ishlar natijasida yangi axsi emas bu yor ham eski axsi ekanligi isbotlandi chunki milodiy 1 asrga oid bo'lgan topilmalarimiz bor endi bu joyda o'sha Sayyidzoda vodiyga kelib o'rnashgan payg'ambar alayhisalotu vassalomning avlodlari saiid zoda bobokolollarimiz qo'nim topgan joylari mahdumi azam saiid ahmadxo'ja bobomiz dahbetda yotibdilar u kishi dahbetda ikki yil yashaganlar xoroz hmm. bir ming besh yuz qirqinchi yilda borib qirq ikkinchi yilda olamdan o'tganlar o'sha dahbetda samarqandni podshohlaridan o'n besh nafarlari u kishini oyoqlarida yotishibdi hammalari o'sha joydagi mahduma azam buvomizdan tortib u kishini avlodlariga murid bo'lishgan endi bu joyda o'sha zahiriddin muhammad bobur mirzo hazratlari endi o'n bir yoshda taxtga o'tirgan bo'lsalar o'n bir yoshda o'ttiz to'qqiz yoshda u kishini dadalari fojiali vafot qilib o'n bir yoshda shu joyda bobur mirzo hazratlari taxtga o'tirgan hofizi qur'on bo'lib bo'lgan mana bu kishini shaxslari shariatda doim piri murshidsiz yurmagan tariqatda mubayyan degan fiq masala o'g'illariga yozgan kitoblari bor va tariqatda shu axsi sayidlaridan said abdulloh qoziy degan buvomizga u kishi qo'l berganlar dushmanlar tomonidan u kishi shahid qilingandan keyin mahdum azam buvomizga qo'l berganlar endi va hokazo shu hattoinki bobur nomida bobur mirzo dadalari umarshayx mirzoga shunaqa tarif beradiki doim qur'on o'qirdilar dadam o'ttiz to'qqiz yoshda shu yerda olamdan o'tgan o'ttiz yil hukmronlik qilgan kishi mana shu tomonda bu xitoy bilan mana shu hozirgi qirg'iziston tog'larida chegara tog'da qaysidir shu g'arb tomonda bir mamlakatni karvoni qishda tog' qor ko'chib ko'chkini ostida qolib ketadi shuni axsidan umarshayx mirzo bilib qolib borib ikki kishimi uch kishi omon qoladi omon qolgan odam bilan ularni karvondagi moli dunyolarini hammasini shu axsiga olib kelib o'sha davlatga xabar qilib u omonatni odamlarni olib keltirib yana o'sha omonatni egasiga topshirib berdirib yuboradi shunaqangi bir adolatlik mana bobur mirzo undan keyin bu yerdan chiqib ketib mana hindiston hindiston hozirgi pokiston bangladesh davlatlarini qo'shilgandagi hindiston islomni adolati bilan o'sha joydagi o'sha g'ayri dinlarga ham o'sha e, hindularga ham zulm qilmasdan adolat bilan ular ham yaxshi ko'radi bor hindistondagi o'sha osori atiqalar butun inshootlar tarixi obidalar abid hammasi boburiylarga taalluqli bo'lgan narsa endi biz haligi aytib o'tganingiz hammamiz ham chiqib olib turib palonchi bobomiz imomi buxoriy imomi termiziy zamaxshari hazrati bahoiddiy naqshband bobomiz beruniy al xorazmiy deymiz abu ali ibn sino deymiz bularni hammalarini tarixga qarasangiz to'qqiz yoshda hofizi quron bo'lishgan hammalarini mana shu ilmlarga qur'on ilhom bergan qur'ondan ilhom olishgan <laughs> alloh jalla aloni oyat karimalaridan qur'onda hamma narsa bor o'sha şey, matematika deysizmi hisob kitob deysizmi geografiya deysizmi bu yeru osmon bu tadabbur tafakkur butun qur'on shunga buyuradiku shuni o'rganish shunga tafakkur qilishlik bu bilan xudo taoloni qudratini bilish iymonimizni ziyoda qilishlik bular hammasi shu ilm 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 dinni o'zi asli ilmku shu hmm. zotlarni hammalari shu madrasalarda o'qib chiqqan qur'on o'qigan hadis o'qigan ularni bu hozirgi lapizda hozirgi zamonamizda endi dunyoviy ilm uxroviy ilm deb hozirgi kunda buni ajratgan bo'lsak u mahalda ajratilmagan bularni hammasini hammasini diniy madrasada o'qilgan bularni hammasinibir ilm hammasi bitta ilm hammasi bitta ilm mo'min musulmon odam hamma jabhada ilg'or bo'lishi kerak hamma jabhada hozirgi qolaversa biz ko'p gaplar suhbatlarimizda doim yoshlarni ilmga chorlaymiz nafaqat dinimiz butun ulamolarimiz hamma ilmga yoshlarimizni da'vat etadi dinni o'qisin dunyoni o'qisin qolaversa yigirma birinchi asr hozir taraqqiyot ilm panda bo'lib qoldi hamma narsa hozir o'sha e, e, dunyolarni e, dunyoda mamlakatlarni obro'si ularni nufuzi shunga qarab qoldi hammasi o'zbekistonimiz ham o'sha e, o'zini o'rniga ega bo'lsin o'sha xalqaro hamjamiyatda o'zini so'zini aytadigan bo'lsin bu ham dinni taqozosi buni ham dinimiz talab qiladi hozirgi yoshlarimizni zimmasiga qo'yilgan mas'uliyat iymoniy bir musulmon millatni bir yoshlari o'laroq o'g'il qizlarimiz e, iymonan shu narsani his qilishlari kerak e, nimaga qaysi bir e, kasbga qaysi bir fanga xudo ularga bir iste'dodni xilqatlarida yaratib qo'ygan bo'lsa e, o'sha narsaga harakat qilsinlar allohni tanisinlar payg'ambarni tanisinlar dini diyonatda bo'lsinlar halol haromni farqiga borsinlar va millatlariga vatanlariga haqiqiy muhabbatda bo'lsinlar o'sha his tuyg'ular hammasi iymonda bo'ladi iymonlik iymoni baquvvat odam vatanni yaxshi ko'radi xalqini yaxshi ko'radi kelajagi borasida tashvish qiladi doim bu ulamolarimizni hammamiz aytadigan gapimiz mana shu buning uchun siz aytib o'tganingiz boyada savol qilganingiz biz tarixni bilaylik shunaqa davrlar keldi tarixni bilaylik o'sha ajdodlarimiziga munosib bo'laylik endi og'iz bilan quruq hammamiz chiqib olib quruq faxrlanishlikni malolam olib qoldik bundan kerak bo'lsa endi mm -hmm. bir amalga o'taylik ko'proq suhbatlarda biz gapiramiz ayollarimizga ana shunaqa tarbiya beraylik o'sha imomi buxoriyni tarbiya qilgan onalari ko'zlari ko'rmay qolganda onani duosi bilan ko'zlari ochilib ketgan mustajobi davat bo'lgan ona imom buxoriyni tarbiya qilganda millatni onalari ana o'shandoq bo'lsin ehtimom e'tibor bersin millatni otalari ana shunaqangi ehtimom e'tibor bersin haligi shayximiz alloh rahmatikrga bir odam e, man o'g'limni muhammad sodiq qo'ydimi uh, mu? taqsir sizga o'xsharmikin deganda javob <laughs> qilgan ekanlarku endi bitta muhammad sodiqni o'zi bilan bo'lmaydi unga muhammad yusuf ota ham kerak <laughs> degan javobni ajoyib bir zakiylik bilan qilgan ekanlar alloh rahmat qilsin <laughs> ana o'shaning uchun otani ham o'zida hamo'zini o'rni bor onani ham o'zini o'rni bor millatni erkaklari ham buning uchun harakat qilishliklari kerak millatni onalari ham ana o'shanga ayollarimiz ham ana o'shandoq e, iymon e'tiqodatda bo'lishliklari kerak go'daylariga halol sut berib albatta e, ularni bi, bebismilloh ularga bir taom bermay luqma bermasdan yoshlikdan uni ta'lim tarbiyasiga e'tibor berishliklari kerak hozirgi kunda ko'proq ta'lim tarbiyani o'sha hammamiz bundan xafa bo'lamiz ko'proq kö, uh, o'sha aybi ota onalarga yuklanadi kimdir boshqaga yuklaydi maktabga yuklaydi ammo ota onada ko'proq ayb <laughs> uni qo'liga telefon olib bermaylik boshqa qilmaylik kitob olib beraylik e, telepon kovlab uxlab qoladigan farzand tarbiya qilmaylik qur'on o'qib quronni quchoqlab quronga yuzini qo'yib uxlab qoladigan millatni o'g'il qizlarni tarbiya qilaylik ana u qur'on hadis keyin dunyoviy ilmlarga ham ilhom bersin ana o'shandagina ene imom buxoriylar yana chiqsin termiziylar yana chiqsin abu ali ibn sinolar chiqsin beruniylar al xorazmiylar chiqsinha ana o'sha qachonki o'shalarni biz chiqaraylik i o'sha bizga faxr bo'lsin ular ham o'tgan zotlar ham bizga faxr lekin bugungi kunda biz ham millat o'laroq biz ham shu kunlarni qadriga yetib o'sha ulug'larimizni biz ham tarbiyalab chiqaraylik bu zimmamizdagi mas'uliyat javobgarlik kelajak millatni yoshlarimiz kelajak avlodni oldida tashakkur ustoz <laughs> ayni bugun ilmga qaytsak ertaga kelajak biz bilan faxrlanadi albatta <laughs> <Şu da>, albatta <laughs> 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 <albette. gülüyor> juda foydali suhbat bo'ldi ustoz o'zi to'xtatish niyatida emasmizu lekin vaqt oliyhakam deyishadiku inshaalloh ruxsat bersangiz ko'p kelib tursak suhbatingizga xudo xohlasa inshaolloh sizdagi ilmni o'zimiz olib qolaylik deydiku inshhl hurmatli islom nuqta uz portali kuzatuvchilari dasturimiz mehmoni ya'ni ilm va hayot dasturini mehmoni bilolxon domla hafizulloh bo'ldilar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh